Davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan Qashqadaryo viloyatiga 20 milliard so'm mablag' ajratib berildi. Pandemiya sharoitida ko'rsatilgan bu katta ko'mak 20 ming oilalarning 84335 nafar a'zosi qalbiga bayram quvonchini hadya etdi. Jamila Qobilova Voxoning eng chekka tog'li hududi bo'lgan Dehqonobod tumanida tog' etagida joylashgan Yangi Obod mahallasida yashaydi. Turmush o'rtog'i vafot etib, 3 nafar voyaga yetmagan farzandini tarbiyalash yolg'iz o'zining zimmasiga tushdi. Hayit kunlarida 1 million so'm pulning hadya qilingani ro'zg'orning kamukustini butlash uchun katta yordam bo'ldi. Sektor rahbarimiz, mahalla raisimiz har haftasida xabar olib turibdi holimizdan. Bizga mana 1 million so'm pul topshirildi. Bu pulni biz ro'zg'orimizning kamukustiga ishlatamiz. Tog'imrod mahallasida yashovchi Mayram momo Muhammadiyeva butun umrini birinchi guruh nogironi bo'lgan farzandiga bag'ishladi. Onaxon bugun kushdan qolib, o'zi ham ko'makka muhtoj bo'lib qolganida mahalla sektor rahbarlari yordam qo'lini cho'zishdi. Oqirtma qishloqlik Soat Aloqulov 68 yoshida kasalmand bo'lib, oyoqlari o'ziga bo'ysinmay qoldi. Bu ham yetmagandek, oilaning 7 nafar a'zosi ham ishsiz. Yurak kasalimim og'rib yurolmay qoldim. 4 oy ichida mana 9 marta oziq-ovqatmaq solatlar berib ketdi. 1 million so'm pul yubordi mana qo'limda turibdi. Bizlarni shuncha izzatlagani uchun juda katta rahmat. Bir o'ylovim kamaydi mana rahmat. Qarshi tumanidagi Mirmiron mahallasi istiqomat qiluvchi Nargiza Ravshan karantin boshlangach qiynalib qoldi. Ammo uni yolg'izlatib qo'yishmadi. Doimiy ravishda oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib turildi. 1 million so'm hayitlik esa ayolni baxtiyor etdi. Juda minnatdorman, katta rahmat deyman. Men ikkita farzandim yolg'iz o'zim hozir tarbiya qilaman. Karantin paytida qiynalib qolaman deb o'ylardim, lekin Xudoga shukr xabar olib turishdi. Hamma ko'mak kelyapti, oziq-ovqat kelyapti, hammasi yordam berib turishdi. Bolalarimga 2 yoshgacha nafaqa pul olyapman, bittasi 14 yoshgacha nafaqa olyapman. Bugun birgina Farg'ona viloyatidagi 20 ming xonadonga faiz, baraka, ezgu orzular kirdi. Biri kam ta'minlangan oila, birining nogironi bor, yana boshqasi ishsiz. Uyimizga kelganlarni ko'rib g'ururlanib ketdim, dedi Salim Jўраев. Salimjon akaning oilasi temir daftarga kiritilgan. 4 nafar voyaga yetmagan farzandi bor. Bittasi esa nogiron, o'zi vaqtincha ishsiz. Farg'ona viloyatida 3415 ta ko'p qavatli uy bo'lib, ularda 600 mingdan ziyod aholi istiqomat qiladi. Alesiya Chesnakova ularning biri. To'qimachilik korxonasida ishlayman. 2 nafar farzand hamda turmush o'rtog'im qarovi gardanimda. Turmush o'rtog'im onkologik xastalikka chalingan. Dori-darmondan qiynalayotgandim. Keltirilgan mablag'ni birinchi navbatda uning sog'ligiga sarflayman, deydi Alesiya Chesnakova. Mana bu xonadonda esa yana bir yolg'iz ona tug'ma nogiron 27 yoshli farzandining qarovi bilan ovora. Bugun uning xonadoniga ham pul mablag'lari hamda oziq-ovqat mahsulotlari olib kelindi. Bayramlarda, nogironlar kunida yordamga birinchi bo'lib qo'lim cho'zishadi. Hokimatdagilarga ham rahmat. Kechimada dori-darmon olib ketishdi. Rahmat, anchaga yetadi hali. Bugun birgina Farg'ona viloyatidagi 20 ming ta ana shunday xonadonlarga hokimlar, sektorlar rahbarlari, barcha mutasaddilar, ehtiyojmand oilalarga moddiy yordam mablag'lari hamda sovg'a salomlar bilan kirib bordilar. Jizzax viloyatida 12168 ta xonadon egalari kambag'al sifatida ro'yxatga olingan bo'lib, ana shunday ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarga muqaddas qurbon hayiti ayyomi munosabati bilan 13 turdagi oziq-ovqat va dori-darmon vositalari muntazam yetkazib berilmoqda. Shuningdek, inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi hisobidan Jizzax viloyatiga ajratilgan 5 milliard so'm pul mablag'i viloyatdagi ana shunday muhtoj oilalarga sektor rahbarlari tomonidan karantin qoidalari asosida yetkazib berildi. 4 nafar voyaga yetmagan farzandim bor. Mana shu pandemiya eng qiyin davrda ham bizga va bizga o'xshagan qancha oilalarga yordam berayotganidan juda ham xursandmiz. Hech biz kutmagandik. Oilamizni qancha xursand bo'ldi. Xuddi shunday saxovat tadbirlari viloyatning barcha tumanlari kesimida shakllantirilgan ro'yxatlar asosida amalga oshirildi. Xorazm viloyatiga ajratilgan 10 milliard so'm mablag' ham viloyat tuman hokimlari va boshqa mas'ullar orqali tarqatilmoqda. Qo'shqibir tumanida yashovchi xonimjon Qozoqova xonadonida 8 nafar oila a'zosi istiqomat qiladi. Mahallada kam ta'minlangan oilalar ro'yxatidagi xonadonga tashrif buyurgan viloyat hokimi oziq-ovqat mahsulotlari hamda pul mablag'ini topshirdi. Hem yine oziq-ovqat mahsulotlari keldik yine. Katta rahmat. Karantin devamında hiç hem bundan kıynalmadık. Her 10 günden produkta ekkelip durdular. Yine bir gün korona eti münasebeti bilen produkta yine prezidentimizin namından pul ajratib verildi.
Katta rahmat. Albatta, butun dunyoda global inqirozni yuzaga keltirgan pandemiya tufayli yurtimizda ham ko'plab oilalar daromadidan ayrilib qiyin ahvolga tushdi. Ushbu oilalarga ko'rsatilgan moddiy yordam va saxovatpesha insonlar tomonidan ajratilgan zarur oziq-ovqat mahsulotlari ko'plab oilalarga xursandchilik olib kirdi. Yangiyo'l tuman hokimligi vakillari ham hududdagi 1095 ta oila holidan xabar olib, Qurbon hayiti bayrami bilan tabrikladilar. Har bir xonadonga 1 million so'mdan jami 888 million so'm pul mablag'lari berildi. Ushbu xayrli ishlar shu hududda yashovchi Zamira Axanova xonadoniga ham yetib bordi. Ularga davlatimiz tomonidan ajratilgan 1 million so'm miqdoridagi pul va oziq-ovqat mahsulotlarini topshirdilar. Zamira opa ushbu ko'rsatilgan saxovatdan barchaga o'z minnatdorchiligini bildirdi. Tumanning Obod mahallasida yashovchi Aykaram Jamoliddinovaning o'g'illari nogiron, qizlari esa boquvchisini yo'qotgan. Tuman hokimligi vakillari tomonidan mazkur oilaning ham holidan xabar olinib, moddiy yordam pullari bilan birga oziq-ovqat mahsulotlari topshirildi. Shu mahallaning Amir Temur ko'chasida yashovchi Shahlo Azimboyeva singlisi va ukasi bilan erta ota-onasidan ajralgan. Bugungi kunda ular nogiron bo'lgan tog'asining qaramog'ida. Temir daftarga kiritilgan mazkur oila oliy o'quv yurtiga kirgan Shahloxonning to'lov shartnoma pulini to'lashga ham qiynalib qolishgandi. Tuman hokimligi tomonidan ushbu summa ham to'lab berildi. Shuningdek, ushbu oilaga moddiy yordam pullari topshirildi. Bugungi kunda yangi yo'lmanimizda ehtiyojmand oilalar sifatida 2646 ta oila ehtiyojmand oilalar sifatida temir daftar dasturimizga kiritganmiz. Hayit ayyomi oldidan 1095 ta ehtiyojmand oilalarimizni haqiqatda tanlab olib, pul mablag'larini tarqatdik. Uning ichida hozir 414 ta 500 ming so'mdan va 681 ta 1 million so'mdan ehtiyojmand oilalarimizga o'zimiz hokimiyatdan biriktirilgan mas'ul shaxslar tomonidan olib borib, hammasini uyma-uy tarqatib, hayit ayyomlari bilan tabriklab berib chiqdik. Og'ir kunlarda insonga dalda bo'lish, ozgina e'tibor ko'rsatishdan ezgu amal yo'q aslida. Qurbon hayiti kunlarida mamlakatimizdagi ehtiyojmand oilalarga ko'rsatilayotgan e'tibor barchani mamnun etmoqda.